Assalomu alaykum. Hyundai Grandeur HG avtomobilimiz 2011-yil, 140 ming kilometr yurgan. Yoqilg'i benzin, 2.4 объем. Mashinamiz 3 900 ming won, 2700 dollarga to'g'ri keladi. Eshigi бесключевой доступ. Электронный сиденье, eco rejim, sport rejimlari mavjud. Rullar isiydi. Signallar isitadi. Monitori bor, Black mavjud, Hi-Pac'i ko'rinmayapti. Grandeur minaman degan akalarimiz uchun mana Grandeurda arzoni. Orqa signallari ham isitadi keng holatda. Orqada multimedia boshqaradigan funksiyasi bor. Grandeur HG minaman degan akalarimiz uchun mana Grandeur HGni arzoni. Atrofida eshikda, крыло larda краска tegan joyi bor. Bunaqa страшный avariyasi yo'q mashinani. Balon holatlari ham mana normal holatda ekan. Kimga kerak bo'lsa, aloqa qilib ko'rasizlar. 3 900 ming won, 2700 dollar.